Assalomu alaykum, Chorva Plus kanalining a'zolari, kanalimizdagi mehmon bo'lib turganlar. Bugun hafta kuniga seshanba. 2026-yil holatiga 3-mart. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon chorva bozoridamiz. Xo'p, bu 16 million qanchaga berilmadi dedingiz buni? 16 millionga berilmabdi. Bu Do'stlar bor. 100 kam qanchaga sotildi? 100 kam 16. Bu 100 kam 17 ga berilmadi. Hozir nomer aytdik, yana Instagramga aytdik, endi YouTube'ga boshqatdan aytaverasiz aka. YouTube'ga 94lik 94lik 137 107 16 137 16 66 bo'ldi. Salomat bo'ling. Manzil Uychi ekan. Bemalol gaplashib aloqaga chiqaverasizlar. Bular kimdan ekan? Aka, sizdan emasmi? Buni egasi kim ekan? Aka, bular sotilgan. Qanchaga sotildi, bilmaysizmi? Qanchaga sotildi? Har xil 8, 19, 8, 23 degan bo'lsa. Bittasini aytib yuboring endi qiziquvchi obunachilarga. 21, 23, 16, 19. 21, 23, 16, 19. 21 million, 23 million, 16 million, 19 million. Mana boshlarini ham ko'rsatib qo'yaveramiz mana. Ketdik keyingisiga. Chorva Plus. Kattaroq tomonga o'taylik. Aka, qancha savdo ko'rdi bu? 18. Hoppa. Endi bozor ekan. Shunda qochib qoldik. Agar jicha qochib qolmaganimiz chekkaroqqa ustimizni bosib ketar ekan mana shu boru. Nomer qo'yamizmi, shart emasmi? Shart emas. Yaxshi. Bu qaysini savdosi bo'lyapti aka? Bu yerda yo'qmi? Aka, yaxshimisiz? Buni qancha qildi? 20 million savdosi bo'ldi, berilmadi. 23 million deyapmiz. 23 million deyapsiz. Narigi necha aka? Bu ham bir xil. Nomer qo'yamizmi? Shart emas. Sotilib ketadi. Zo'r buqalar ekan bu ham. Dahshat. Aka, yaxshimisiz? Charchamadingiz, sog' salomat. Siz? Necha pul ko'rdi bu? 18 million berishyapti. Nomer qo'yamizmi bunga? Shart emas, a? Aka, yaxshimisiz? Bu necha pulni ko'rdi? Bu 22 million. Nomer qo'yamizmi? Shart emasmi? Aytavering. 99lik. 725 86 91. Qaydan edingiz? Chus g'ova. Zo'r buqa ekan. Bu qanchani ko'rdi aka? 8 million qilyapti. 18 million. Yaxshi. Nomer kerakmi? Qo'yamizmi, shart emasmi? Shart emas. Bu yangi orqonlarda turibdi, bu nima sotildimi yo? Aka, qanchani ko'rib qo'ydi bu? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bo'lib turibdi aka savdosi. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 88lik 88lik 257 257 26 27. 26 27. Qaydansiz? Namangan shahar. Namangan shahar. Mana shuni orqasidan ko'rsatolmay qoldik-da. Yaxshi ekan. Aka, yaxshimisiz? Qanchani ko'rdi bu? 18. Nomer qo'yamiz. Nomer qo'yamizmi? Shart emas. Buchi aka, qanchani ko'rdi? Assalomu alaykum. Baland 19. Nomer qo'yamizmi? Nomer qo'yamizmi? Shart emas ekan. Hozir orqasidan ko'rsatib keldik. Qodir aka, bering endi, o'tib bering. Savdo bo'lyaptimi? U qaysi birini bo'lyapti akalar? U ukalar. Qaysi? 18,5. Narigini 18,5 qilyapti. Buni-chi qancha qildi? Jupiga 34,5. Nomer qo'yamizmi, shart emasmi? Sotamiz. Mana savdosi bo'lyapti akalar mana. Mana shu gigant buqani ko'rsataylikchi. Qancha ko'rdi bu? 22. Ana shuni orqasidan ko'rsatay, aka. Biza bo'ydor ekan, a? Mana bo'yini ko'ringlar, vahshiy dahshat ekan. Bo'yi baland, suyakdor novvos boqaman deganlarga. Nomer qo'yib yuboramizmi, aka, yo? Shart emasmi? Bitta olib, bitta sotib beraman. Ha. Qo'yaverib, butog'ini ham berib. Aka, o'zini o'zi sotadiganini olar ekansiz, o'zi ham, a? Bundan ham zo'rmi? O? Ha, o'shanga nomer qo'yish kerak edi, aka. U internetda ko'rib qolsa odam yomon yuboradi, вообще dahshat oladi internetda. Internetda ko'rib qolsa dahshat oladi. Ha, o'zingiz bilasiz, ixtiyor o'zingizda. Avlikollar kimdan ekan? Mana shuni bitta qo'yib yuboring yana. Qancha deyapsiz buni? Buni 27 deyapti aka. Bu rossiyski. Savdo ko'rdimi? Savdo ko'ryapti. Qancha ko'rdi? Oxirgisi 23. 23 ni ko'rdi. Orqasini ham ko'raylik. Bu haliginaqa bo'lib ketadigandan ekanda, rosa katta. Ya o'zi qoldi bu. Endi semiradi. Ha. Yaxshi, nomer qo'ying bo'lmasa. 94 li. 94 li 561 561 18 18. 18 08. Qaydansiz? 18 18. 18 08 dedim men ham. Qaydansiz? Şeydan. To'raqo'rg'onni o'zidan, ha? Ha, to'g'ri. 18 18. 18 08 oxiri. Bular kimdan ekan, bilmadingizmi egalari? O, kimdan? Mana buqalar, akalar. Assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Kimdan bu? Yaxshimisiz? Sizdan emasmi? Egasini topaylik shunday. O'sha siz bilmaysizmi buni egalarini? Shu qo'yib ketib yuboribdi. Sizlar tanimaysizlarmi egasi kim? Sotildimi? Bilmaysizmi narxini? Mayli, nima deymiz? Zo'r-zo'r buqalarni ko'rsatamiz desak, egasi yo'q. O, simmentallar kimdan ekan? Bizdan ko'raylik, aka. Sizdanmi? Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Charchamang. Qayerdan qayergacha sizniki? Mickey Mouse'dan Sakkizta. Uni simmental Pro Maxgacha ekanda. Yaxshi. Mana shu oq boshdan. Ketdi yog'i. Birortasi narx bo'ldimi? Bir ikkita uchtasini aytib yuboringchi, yo'q. 26,5 mana bo'ldi. Qancha? 26,5. 26,5 bo'ldi. Ha, yana 21. 21. 43 desa. Jupi 43. Yaxshi. Nomer qo'yamizmi qiziqqanlarga? 22, 23,5, 22,5. Nomer qo'yaveramiz, ha? Ayting. 50. 50 lik. 377. 377 212. 12 12. 12 12. Jicha miya qabul qilolmay qoldi nomerni. 12 12. Yaxshi, aka. Salomat bo'ling, savdoyingiz. Manzil qayerda edi, so'ramabman. Manzil. Hasanobodda. Qayerda u? Mashina bozor oldida. Namangan shahar, shu Chortoq yo'li. Yaxshi, salomat bo'ling. Qaysini savdosi bo'lyapti, akalar? Qancha bo'lyapti sir bo'lmasa? 28 million 500 ming. 28 million 500 ming bo'lib turibdi shuni savdosi. Qolganlari ham sizdanmi? Yo'q, men. Ha, ikkalasimi? Uni u qanchani ko'rdi? Bu jup baho bo'ldi. Qancha bo'ldi jupiga? 55 million. Jupiga 55 million bo'ldi. Qiziqqanlarga nomer qo'yaveramizmi? Yo'q, sotib yuboraman. Sotiladi. Klienti naqd turibdi deng, ha? Salomat bo'ling. Men o'zi sotma, ketadigan bo'lsa bersam bo'ladi. Aha, bo'ldi. Bor baraka deng 20 millionga bo'lsa. Ey, bor baraka deng. Qancha bo'ldi? 20 millionmi? Bor baraka deng 20 million. 20 millionga berilmadi. 20 ga berilmadi. Ha, ehtiyot bo'linglar. Sal qolyapti o'zi ham. Bu kimdan ekan? Bu katta buqa. Sotildi. Qanchaga sotildi? 35 ga? Akalar, 35 ga sotilibdi bu. Real holatda, original holatda video qilib ko'rsataylik. 35 ga sotilibdi. Boshini ko'rsataveraylik, ha. Ajoyib bu. Videoni boshiga qotirib qo'yasiz buni. Bu nimadir deyapti hozir. Meni qo'ymadi. Yo'q. Va aka, molni tilini tushunmas ekansiz. Bu boshqa narsa so'rayapti. Hozir pauza qilib turing. Qancha savdo ko'rdi aka? Telefon nomer qo'yamizmi, shart emasmi? Ayting. 94lik 445 89 57. Uzini 40 uzi ekan, quloqchasidagi. Qaydansiz aka? Qo'qon. Bu qanchani ko'rdi? Qanchani ko'rdi? Qancha savdoni ko'rdi? 23 million. 23 million. Nomer qo'yamizmi bunga? Ayting. 93. 93lik 472. 472 31 36. 31 36. Buni ham bitta oldilaridan ham ko'rsataylik. Zo'r ekan. Dahshat ekan. Chorva plus. Chorva plus. Bu akalar, bu qancha savdo bo'lyapti bunga? Qancha savdo bo'lyapti? Ha, hali. Yo'q, bu video hali bu tomonda olyapman, pasaytirib. Qancha bo'ldi? Buni 26 ga berishmadi. Hozir qancha bo'lyapti? Boshqa. Ya boshqa narsani savdo qilyapsizlar. Buni 26 ga berishmabdi. Yaxshi, savdoyingiz bersin. Bular sizdanmi? Qanchadan bo'lyapti bular? Bunisi sotdi 22 million 150 ming. 22 million 150 mingga sotildi. Bu-chi? Buni 22 million. 22 million baho qilyapti, 21,5 baho qilyapti. Jicha bilan bitib qolar ekan, a? Bu kimdan? Sizdan emas, a? Nomer qo'yamizmi bunga? Mayli. Ayting. 94. 94 293 293 33 36. 33 36. Yana bormi uyda? Hali o'ynadi. Sizlardanmi? Ha. Ularga ma'lumotni berib yuboring bo'lmasa. Bo'raylik o'shaydi, bo'ldi. Odam bormi? Kim turibdi bu yerda aka? Sizmi aka bu yerda? Bu Ha, okey. Hozir nomerini aytdik. Bu buqalarni telefon nomerini berdi. Bo'ldi. Narxini aytib yuboring endi bitta-bitta. Narxini ayting. Yo'q, bu uni sotdim 35 million. 35 ga, ha, hozir ko'rsatdim uni. O'shandan keyin, ha, uni o'shandan keldi. Siz sotdingizmi? Ha, ular. Yaxshi. Manda bo'ladi, sotmayman. Ha? Ha. Mayli aka, savdoyingiz bersin unsa. Ya serob ekanda unda. Aylantir fonga ham qo'yib qo'ydim buni. Bo'ldi, buni hozir nimasini topolmay qoldik. Keyingilardan ko'rsataylik. Bu qancha savdo bo'lyapti bunga? Shuncha gaplashib turibmiz. Gaplashib turibmiz. Xuddi savdo bo'layotganga o'xshab gaplashib turibsizlar-da. Kelamizda shunaqadan keyin. Bu qanchani ko'rdi aka? Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Qancha savdo ko'rdi bu? 33 million. 33 million. Nomer qo'yamiz, shart emasmi? Aytavering. 94lik. 94lik. 302 302 58 58 85. 85 302 58 85. Manzil qayda aka? Namangan Toshbuloq. Simmental rosa boqishga tayyor ekan, o. Haqiqiy boqma holatda ekan. Xo'p. Qaysini savdosi bo'lyapti akalar? Boshqa? Boqmalardan ko'rsataylik, kattalashib ketib qolyapmiz. O'sha yerda sotilibdi. Bu sotildimi? Qanchaga sotildi? Sotiladi. Ha, sotiladimi? Qancha? O'tib oldi, ey. Mana sotilibdi shekilli. Aka, qanchaga sotildi bu? Qanchaga sotildi? 20 million 500 ming. Zo'r narx bo'ptimi? 20 million 500 ming. Chorva plus. Salomat bo'linglar akalar.